Bozorni qana qilib analiz qilamiz deyilganda marketingning ikkinchi eng katta vazifasi nima edi? Bozorni analiz qilish dedik, to'g'rimi? Bozorni kamida har 3 oy, 6 oyda bo'lmadi deganda mana shuni постоянный analiz qilib turish kerak. Постоянный. Mahsulot nomini yozasiz, nima chiqa sotib olasiz yoki sotmoqchisiz. Ma'lumot olish kanallarini yozasiz. Qattan o'sha mahsulot to'g'risida ma'lumot olsak bo'ladi. İnternet ma'lumotlarini olasiz, statistika ma'lumotlarini olasiz, xronometraj, test so'rovnomalar o'tkazib chiqasiz. Bozorni analiz qilishi formalari. Misol uchun ma'lumot kanallari. Agar import mahsulotlar bo'ladigan bo'lsa, boshxonadan olasiz. Boshxonada kelayotgan ma'lumotlarni kamida yana 2 ga ko'paytirasiz. İnternetdan, Yandex'dan, Google poyskavik ma'lumotlardan olasiz. Undan tashqari davlat statistikalaridan va ommaviy axborot vositalarida SMI'larda chiqayotgan ma'lumotlardan olasiz. Misol uchun ko'p ma'lumotlar SMI'da beriladi. Ya'ni maqolalar ko'rinishida falon yil mamlaka narsalar bo'ldi, bu narsa bo'ldi, munchaga oshdi, bunaqa kamaydi degan ko'p ma'lumotlar buni kuzatib borish kerak bo'ladi. Undan tashqari eng ko'p ma'lumotlarni xronometraj deydi. Odamlardan aniq so'rovnomalar o'tkazasiz. Xronometraj qilib o'rganib chiqasiz. Misol uchun tochka ocha degan bo'lsangiz, konversiya klientingizni xronometraj qilishingiz kerak. O'sha joyda ochganini proxodimiz qancha? O'sha yerda ochsam bo'ladimi, bo'lmaydimi? Lokatsiyani aniqlashda obvezatelni xronometraj kerak bo'ladi. Test o'tkazish deganda kichkina mana boyaga aytgandek testni qilasiz. Misol uchun ko'pchilik qishloq xo'jalik bilan bog'liq bizneslarda oldin 1 gektar, yarim gektar, 1 sotuvga testni qilib qilib ko'radi shu biznesni. Keyinchalik agar hamma narsalarga javob to'g'ri kelsa, keyin mashtabirot qilinadi. So'rovnomalar deganda aynan mijozlaringizni, klientlaringizni aniqlaganingizdan keyin mijozlaringizdan bittalab kerak bo'lsa, anketa qilib so'rab chiqishingiz kerak. Bizda sizda qanaqa muammo bor? Siz qanchalik shu muammoni yechim sifatida nimani xohlagan bo'lardi? Sizga nima yaxshilanganda siz shu xizmatdan foydalangan bo'lardingiz deb kamida первоначальный so'rovnomalarni qilib chiqish kerak bo'ladi. Mana bu aynan bozoringizni, bozor hajmini, bozor sig'imini kecha aytdik-ku, to'g'rimi? Biznesda eng katta muhim faktor nima dedik? Bozor hajmi va bozor sig'imi. Uni qanday aniqlaymiz desa, mana shu tablitsa sizga yordam beradi. Mana shu tablitsani to'ldirib, maksimalni ma'lumotlarni to'ldirib borsangiz, sizga bozorni analizni beradi. Aniq qancha statistika, qancha kirishi, boshqona ma'lumotlarni olsangiz, misol uchun qancha import tovarlar kelayotganligi, boshqa boshqalarini bilishingiz mumkin bo'ladi.